Jin ursin, qo'lim uvushib qoldi. Yo bismillah. Bismillah. Shu kunlarda boshimda bitlar ko'payib ketdi. Bitlar? Marta bo'lsa ham ber. Bu tana band. U ayol o'lgan, menga ber. Xonju. Dan qoch. Voy la'nati. Yo'ldan qoch deb aytdi-ku. Oy, ahvoling yaxshimi? Mendan qo'lingni ol. Nima? Mayli oyog'im bilan unda. Oy, ahvoling yaxshimi? La'nati bola. Yo'q xudo, o'rta barmog'ini men